Assalomu alaykum. Bugungi brifingda Kadastr agentligining Davlat kadastrlar palatasi tomonidan 2025 yilning 9 oyi davomida amalga oshirilgan asosiy ishlar haqida ma'lumot beramiz. Hisobot davrida respublikaning jami 44 million 892,3 ming gektar yer maydonidan 42 million 508 ming 65 gektari yoki 94,7 foizi UZKAD tizimida elektron xaritasi yaratilib, 42 million 87 ming 565 gektar yerdan foydalanuvchilar kesimida kadastr yig'ma jildlari shakllantirilgan holda davlat ro'yxatidan o'tkazilgan. Bundan tashqari, huquqiy hujjatlari to'liq bo'lmagan 271 ming 195 gektar yer uchastkalaridan haqiqatda foydalanib turgan 459 ming 283 ta subyekt foydalanuvchi sifatida hisobga olindi. Jami ko'chmas mulk obyektlari 8 million 746 ming 293 tani tashkil etib, yil boshiga nisbatan 198 ming bittaga oshgan. Jismoniy shaxslarga tegishli ko'chmas mulk obyektlari jami 8 million 246 ming 958 tani tashkil etib, yil boshiga nisbatan 127 ming 34 taga oshgan. Shundan yakka tartibdagi turar joylar 6 million 285 ming 282 ta, noturar joylar 393 ming 944 ta, ko'p qavatli uylardagi kvartiralar 1 million 567 ming 732 tani tashkil etmoqda. Yuridik shaxslarga tegishli ko'chmas mulk obyektlari jami 499 ming 335 tani tashkil etib, yil boshiga nisbatan 70 ming 967 taga oshgan. Shundan yakka tartibdagi turar joylar 34 ming 467 tani, noturar joylar 384 ming 981 tani, ko'p qavatli uylardagi kvartiralar 79 ming 887 tani tashkil etmoqda. Jami ko'chmas mulk obyektlarining 6 million 119 ming 345 tasi, ya'ni 70 foizi davlat ro'yxatidan o'tkazilgan bo'lsa, 2 million 626 ming 948 tasi davlat ro'yxatidan o'tkazilmagan. Davlat ro'yxatidan o'tkazilmagan obyektlarning 310 ming 502 tasiga huquqiy hujjati mavjud, lekin davlat ro'yxatidan o'tmagan obyektlar, 2 million 316 ming 446 tasi huquqiy hujjatlari mavjud bo'lmagan obyektlar sifatida shakllantirilgan. Yuridik va jismoniy shaxslarning murojaatlari asosida 805 ming 712 ta, shundan 82 ming 284 ta yangi va 723 ming 428 ta mavjud obyektlar qayta ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlari davlat ro'yxatidan o'tkazilgan. Kadastr xizmatlari masalalari bo'yicha hisobot davrida 3 million 755 ming 475 ta xizmatlar ko'rsatilgan bo'lsa, shundan 2 million 413 ming 8 tasi ijobiy yakunlangan, 156 ming 184 ta buyurtma ijro holatida va 1 million 186 ming 283 tasi turli sabablarga ko'ra rad etilgan. Kadastr idoralari tomonidan tadbirkorlik va shaharsozlik faoliyatini amalga oshirish uchun 2022-25 yillar davomida 271 ming 5 ta 21 ming 431,9 gektar bo'sh yer uchastkalari yer elektron tizimiga kiritilib, 85 ming 689 tasi yoki 6866,2 gektari auksion savdolariga chiqarilgan. Shundan 2025 yilda 57 ming 434 ta 10 ming 307,8 gektar bo'sh yer uchastkalari yer elektron tizimiga kiritilib, 22 ming 86 tasi yoki 2164,8 gektari auksion savdolariga chiqarilgan. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasining 937 sonli qonuniga ko'ra respublikamiz bo'ylab xatlov ishlari amalga oshirilmoqda. Xatlov ishlarini amalga oshirish uchun jami 4424 nafar xodimlar jalb etilgan bo'lib, joriy yil yakuni bilan 934 ming 140 ta ko'chmas mulk obyektlari xatlovdan o'tkazish rejalashtirilgan. Tasdiqlangan reja grafikka asosan UZKAD dasturida 3675 ta mahalla fuqarolar yig'inlari hududida mahalla geometriyalari, 81 ming 496 ta inventarizatsiya hududi yaratilib, 2025 yil 1 oktyabr holatiga 734 ming 603 ta 78% ko'chmas mulk obyektlari xatlovdan o'tkazilgan. Mazkur davr mobaynida Davlat kadastrlar palatasi rahbariyati va hududiy boshqarmalar rahbarlari ishtirokida 189 marta sayyor qabullar tashkil etildi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Yana ko'rishguncha salomat bo'ling.